Bolajonim. Hindistondan kelyapti bolam. Professor bo'lib. Ota, pok poyingizni olay. Jinnimisan, tur o'rningda nimani olyapsan? Duoyimni ol, jinni. Kechiring, hay. Voy bolajonim, ey. Ha, turqing qursin, ishtaning qani? Samolyotda ichim ketib qoldi, ona. Hidi chiqyapti. Yuv ishtoningni, jinni. Tumsu pyari ki. O'g'ling peshonasiga nima chizib olgan? Sendur. Gadoyboy o'g'lim, bu. Ota, endi meni ismim Gandini. Nima deding? Gandini. Lekin o'rtoqlarim Gandu deb chaqirishadi. Sizga qaysi biri qulay, ota? Bu Gandini. Bitta zo'ri bor qulay, lekin uni aytolmayman odamlar oldida. Tur, oyog'ingga narsa kiygin. Gilamni kir qilasan. Qorayib ketgan oyog'ing, bor yo'qol. O'char sendir, o'char. Xoli, xoli. Eski bashara nima qilyapsan?